O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev poytaxtimiz va Toshkent viloyatida amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar bunyodkorlik ishlarining borishi bilan yaqindan tanishish maqsadida bir qator obyektlarni ko'zdan kechirdi. Toshkent bugungi kunda jadal sur'atlar bilan dinamik rivojlanayotgan shahar. O'sish nuqtalari barcha sohalarda aniq belgilangan. Bular iqtisodiyot, transport va infratuzilma, ijtimoiy madaniy sohalarni qamrab olgan. Biroq bu yakuniy qaror emas, chunki rivojlanish bir joyda to'xtab turmaydi. Shundan kelib chiqib, ular maxsus loyihalar va dasturlar bilan to'ldirib borilmoqda. Davlatimiz rahbari poytaxtni yirik biznes markazga aylantirish, investitsiyalarni faol jalb qilish va zamonaviy korxonalarni tashkil etish bo'yicha aniq vazifalarni belgilab bergan. Joriy yilning yanvar oyida Vazirlar Mahkamasining Toshkent shahrini infratuzilmaviy rivojlantirishga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ham qabul qilindi. Bugungi kunda poytaxtda yuqori texnologiyali ishlab chiqarishlarni tashkil etish, kichik sanoat zonalari va texnoparklar infratuzilmasidan samarali foydalanish bilan yuqori qo'shimcha qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirish bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Bu masala davlatimiz rahbarining doimiy nazoratida. Toshkent mexanika zavodining foydalanilmayotgan obyektlari va hududlari negizida bir qator korxonalarni ishga tushirish ham rejalashtirilgan. Bugun prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bu yerga tashrif buyurdi. Rivojlanish nuqtasi aniq. Davlatimiz rahbarining ta'biri bilan aytganda, bu joy mavjud imkoniyatlarimizdan samarali foydalanish mumkin bo'lgan majmua. Mazkur majmuadan samarali foydalanish maqsadida yangi iqtisodiy mexanizm joriy etildi. Ya'ni boshqaruv yangicha zamonaviy bo'lgan davlatga qarashli texnopark mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil etildi. Xo'sh, natija qanday bo'ladi? Hududda 2019-2020 yillarda bajariladigan loyihalar bo'yicha takliflar ishlab chiqilgan. Xususan umumiy qiymati 385.3 million AQSh dollariga teng bo'lgan 16 ta ishlab chiqarish loyihasi shular jumlasidan. Yana bir va eng muhim tomoni, Pirovardida 8820 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Ko'zlangan maqsadlar oldinga qo'yilgan rejalardan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, buni dengizdan tomchi deyish mumkin. Taqdimotda aytilganidek, ushbu loyihalarni hukumat kafolatsiz xorijiy bank kredit mablag'larini jalb etish hisobidan moliyalashtirish rejalashtirilgan. Misol uchun, O'zmilliybank tomonidan 277.4 million AQSh dollariga teng 9 ta loyiha, O'z sanoat qurilish bankining umumiy qiymati 76 million dollarlik 4 ta loyihasi, Ipoteka bankining 31.9 million dollarga teng 3 ta loyihasi amalga oshiriladi. Bunday katta miqdordagi investitsiyalar yangi raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishga, sanoat hududining samaradorligini oshirishga imkon beradi. Iqtisodchilar va marketologlarning tahlillariga ko'ra, zamonaviy korxonalarning ishga tushirilishi natijasida yiliga 550 ming dona suv nasoslari, 1.1 million dona kir yuvish mashinalari, 1 million dona oshxona plitalari, yana 1 million dona maishiy va 75 ming dona savdo sovutgichlari, 700 ming dona isitish moslamalari, 80 ming dona sanoat konditsionerlari, 5.8 million dona seksiyali alyumin va bimetal radiatorlar, 2 million dona eshik rom furnituralari, 1.1 million kvadrat metr sendvich panellar, 10 ming tonna linoleum va boshqa mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Ushbu hududga birinchi bosqichda 500 million dollar, ikkinchi bosqichda yana 500 million AQSh dollari, jami qisqa vaqt ichida 1 milliard AQSh dollari mablag' ajratiladigan bo'ldi. Natijada 20-25 ming yangi ish o'rni yaratiladi. Birinchi etapda biz hududda joylashgan mavjud binolardan foydalanamiz va bundan keyin keyingi 3 yil, 5 yilda bo'sh maydonlarga yangi qurilishlarni rejalashtiryapmiz. Bu qurilishlar taxminan 500 ming metr kvadratli qurilishlar bo'ladi. Yaqin 2 yil ichida texnoparkimizni nafaqat Toshkent shahri, balkim O'zbekiston hududida qolaversa, dunyo darajasidagi ishlab chiqarish o'rinlariga chiqarish oldimizga reja qilib qo'yganmiz. Bu uchun biz chet el hamkorlarimiz bilan, injiniring kompaniyalari bilan hozirgi kunda logistika, ichki logistika, tashqi logistika, chiqarilayotgan modellarni, energiya tejamkorligini, eksport bob mahsulotlarni barchasini, chizmalarini, modellarini tanlash jarayoni bilan ta'minlab beramiz. Texnopark zamonaviy menejment tizimiga ega bo'la oladimi? Albatta, texnopark bu nafaqat texnologik jihatdan, balki menejment nuqtai nazarda ham hozirgi kunda 21 asrga javob beradigan demak korxona bo'ladi. Buni tasdiqi sifatida bizning korxonamiz intellektual hamda interaktiv boshqaruv sistemalari integratsiya qilinmoqda. Bu sistemalar, demak, MES sistemalar, SAP sistemalar hamda ERP sistemalar hozirgi kunda barcha yuqori darajadagi
korxonalar ushbu sistema bilan, ya'ni innovatsion texnologiyalar yordamida boshqaruvi ta'minlangan. Bizning texnoparkimiz ham shu usulda, demak, asosiy ishlarni bajaradi. Bu loyihamizda bizlar eng zamonaviy texnologiyalardan foydalanganmiz va eng zamonaviy kompaniyalarning uskuna jihozlari avtomatizatsiya bilan birgalikda nazarda tutganmiz. Asosiy ishlab chiqarish bilan birgalikda bizlar katta logistik markazini ham rejalashtirganmiz. U albatta mana shu mahsulotlarni saqlash va tarqatish imkoniyatini beradi. Bir sutkada bu loyihamiz 15 ming dona mahsulot ishlab chiqarishni bizga beradi. Prezidentimizga umumiy qiymati 344 million dollar bo'lgan 13 ta loyihaning texnik iqtisodiy asoslari ishlab chiqilganligi haqida ma'lumot berildi. Shuningdek, o'tgan haftada Toshkent shahrining mintaqaviy investitsiya dasturiga qo'shimcha ravishda umumiy qiymati 201.6 milliard so'm bo'lgan yana 11 ta yangi loyiha tashkil etildi. Shu yerning o'zida sanoat va maishiy texnikalar ishlab chiqarish, polimer stabilizatorlari va plastifikatorlar ishlab chiqarish, yuqori sifatli alyuminiy mahsulotlari, to'qimachilik mahsulotlari, qandolat mahsulotlari va shunga o'xshash boshqa o'nlab investitsiya loyihalarining taqdimotlari ham o'tkazildi. Bugun muhtaram prezidentimizga Toshkent shahar investitsiya dasturini amalga oshirish bo'yicha hisobot berildi. 6 oy ichida umumiy dastur qiymati 207 milliard dollar bo'lgan, shundan 1.8 milliard dollar to'g'ridan to'g'ri investitsiya, mana 6 oy yakuni bo'yicha salkam 1 milliard dollar mablag' o'zlashtirildi. Bu xilma-xil sohalarga, asosan shu sanoat sohalarida, xizmat ko'rsatish sohalarida, uy-joy qurilish sohalarida investitsiya loyihalari amalga oshirilib kelingan. Undan tashqari davlatimiz rahbaridan 2020 yil dasturini ishlab chiqarish bo'yicha topshiruvlar berildi. Undan tashqari investitsion dasturga kirmagan qo'shimcha loyihalar taqdimoti bo'lib o'tdi. Umuman yangi turdagi mahsulot ishlab chiqaradigan korxonalar ham bor. Turk hamkorlarimiz bilan birga ishlab chiqarilgan loyiha bu, demak, stabilizator va plastifikatorlarni ishlab chiqarish loyihasi. Bu O'zbekistonda uniqa ishlab chiqarish yo'q, bu umuman zamonaviy loyiha. Davlatimiz rahbari loyihalar bilan tanishish jarayonida ularning iqtisodiy asoslari bilan qiziqdi va mahsulotlarni mahalliylashtirish ko'rsatkichlarini oshirish, yana yangi loyihalar ishlab chiqish, ularni aholining ish talabi va mavjud resurslardan kelib chiqib oqilona joylashtirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, bunday loyihalar yuqori qo'shimcha qiymatli mahsulot ishlab chiqarish, aholini ish bilan ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Shu bois davlatimiz rahbari mutasaddilarga loyihalarni imkon qadar ertaroq ishga tushirish, shaharning mavjud infratuzilmasidan samarali foydalanish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Toshkentda 3 qavatli zamonaviy avtomobil ko'prigi qurilmoqda. Bu xabar barchani qiziqtiradi. Chunki yirik megapolislarda doimo transport tirbandligi kuzatiladi va bu jarayon harakatlanuvchilarga qator noqulayliklarni keltirib chiqarishi tabiiy. Ayni masalaga yechim sifatida davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Toshkent shahrida ko'plab yangi inshootlar, yo'llar, ko'priklar qurilmoqda. Ularning navbatdagisi poytaxtimizning Ohangaron shossesi va Maxtumquli ko'chalari kesishmasida qurilayotgan yangi ko'prikdir. O'tgan 2018 yil iyun oyida prezidentimiz ko'prik qurilishi loyihasi bilan tanishgan chog'ida bu zamonaviy inshoot Toshkentning tashrif qog'oziga aylanishi lozimligini e'tirof etgandi. Uni zamonaviy texnologiyalar asosida bunyod etish, kommunikatsiya tarmoqlarini joylashtirish yuzasidan zarur ko'rsatmalar bergandi. Bugun mazkur maskanda qurilish avjida. E'tiborli tomoni, hozirgacha yurtimizda bunday mahobatli 3 qavatli ko'prik qurilmagan. U foydalanishga topshirilishi bilan Toshkent shahriga kirish chiqishdagi avtomashinalarning uzundan-uzun tirbandligining oldi olinadi. Eng muhimi, haydovchi va yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlashga erishiladi. Bunday muhim ahamiyatga ega obyektda qurilish jarayonlarini ko'zdan kechirar ekan davlatimiz rahbari eng avvalo ishlarni sifatli bajarish, unda xalqaro tajribaning o'rni, foydalanish imkoniyatlari va qulaylik yaratish masalasiga e'tibor qaratdi. Dastlabki hisob-kitoblarga qaraganda loyihaning umumiy qiymati 130 milliard so'mni tashkil etadi. Mazkur obyektda qurilish montaj ishlari tunnel qismida 90%ga, halqa qismida 75%ga, yo'l o'tkazgich qismida esa 45%ga bajarib bo'lingan. Ularni mukammalligi, qurilishning keyingi jarayonlari yuzasidan prezidentimiz zarur tavsiyalarni berdi va bu inshootning odamlar hayotidagi ahamiyatiga to'xtalib o'tdi.
Muhtaram prezident bizga quruvchilarga, loyihachilarga bir qancha topshiriqlar berdilar. Ushbu qurilishimizni afzallik jihatlariga agar to'xtalib o'tadigan bo'lsam, bu O'zbekiston sharoitida birinchi bor qilinayotgan yo'l o'tkazgich bo'lib, ya'ni 5 ta yo'nalishni o'z ichiga olib va transport yechimini tartibga solib turadi bir paytning o'zida va bu yerda bironta ham svetofor bilan tartibga solinmaydi. Bugun yurtboshimiz ushbu qurilishda bo'lar ekan, bizga quruvchilarga shunday topshiriq berdilarki, ya'ni bu qurilishni tezroq foydalanishga topshirish va buni arxitekturaviy yechimini shoshmasdan sifatli, xavfsiz va yana Toshkent shahriga tashrif qog'oz bo'ladigan bu ushbu obyekt dizaynni har tomonlama ko'rib chiqish bo'yicha, shoshmasdan ko'rib chiqish bo'yicha bizga alohida topshiriqlar berdilar. Bu ko'prikda boshqa ko'priklardan afzalroq jihatlari bu yerda New Jersey va Gamma sistemalaridagi texnologiyalar ishlatilgan. Ya'ni umumiy konstruksiyani agar oladigan bo'lsak, 90% monolit usulda bajarilib kelinmoqda. Hozirda umumiy qurilish ishlarini agar oladigan bo'lsa, 70% ishlar bajarilgan. Qayd ko'ra, birinchi bosqichda Parkent va Ohangaron shossesiga o'tuvchi qismida umumiy uzunligi 502 metr, kengligi 26.7 metrli tunnel qurilmoqda. Uning balandligi jahon standartlariga mos ravishda 5,5 metr bo'lib, har ikki yo'nalishda avtomobillar uch qatorda harakatlanadi. Ikkinchi bosqich doirasida Qorasuv dahasidan Maxtumquli ko'chasiga chiquvchi yo'lning mazkur tunnel ustidan o'tuvchi qismida aylanma ko'prik qurilish ishlari qizg'in davom ettirilyapti. Bu ko'prikda haydovchilar uchun 4 ta yo'nalishda harakatlanish imkoniyati yaratiladi. Keyingi bosqichda ikkala ko'prik ustidan o'tuvchi 3-chi qavat Maxtumquli va Temurmalik ko'chalari tutashtiriladi. Bugun ushbu yo'l o'tkazgichlarining poydevorlari tayyor holatga keltirilmoqda. Yirik yo'l o'tkazgichining umumiy uzunligi 593, kengligi 30 metrni tashkil etadi va 6 avtomobil yo'lagiga mo'ljallangan. Xodime, bu yerda poytaxtimiz chiroyiga ko'rk bag'ishlab turuvchi inshootlar soni yana bittaga ko'payadi. Keng imkoniyatlarga ega mazkur inshoot qachon foydalanishga topshiriladi? Ushbu uch pog'onali, ya'ni respublikamizda yagona bo'lgan ko'prigimiz yil oxiriga qadar topshiriladi. Shu yerni o'zida prezidentimiz Toshkent yer usti halqa metro liniyasi qurilish jarayonlari aks etgan loyihalar bilan ham tanishdi. Umumiy uzunligi 52.1 kilometrdan iborat mazkur metro loyihasining umumiy qiymati 422.3 million dollarga teng. Yo'lovchilar uchun 35 ta bekat tashkil etish ko'zda tutilgan. Qurilish ishlari yakunlangach elektropoyezdlar halqa yo'lni 1 soatda 10 daqiqada aylanib chiqadi. O'rtacha tezlik soatiga 40 km. Konstruktiv maksimal tezlik esa soatiga 80 km'ni tashkil etadi. Prezidentimiz o'tgan yili iyun oyida ushbu qurilish jarayoni bilan tanishib, bunyodkorlik ishlarini yanada jadallashtirish va sifatli yakunlash bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Mazkur loyiha 5 bosqichda amalga oshiriladi. Dastlab Toshkent metropolitenining Do'stlik bekatidan Qo'yliq bozorigacha bo'lgan qismi quriladi. 11 km'lik masofada 8 ta bekat bunyod etilishi mo'ljallangan. Ikkinchi bosqichda Qo'yliq bozori bilan Olmazor bekati bog'lanadi. So'ngra bu yerdan Beruniy bekatigacha bo'lgan masofada qatnovlar yo'lga qo'yiladi. Keyingi bosqichda Beruniydan Bodomzor bekatigacha qurilish ishlari olib borilib, so'nggi bosqichda Do'stlik bekatiga ulanadi. Hozirda bu yerda jarayonlar davom etyapti. Metro qurilishi O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli ko'prik qurilish tres unitar korxonasi bunyodkorlar tomonidan amalga oshirilyapti. Davlatimiz rahbari metroni qurish jarayonlari odamlarning kundalik harakatiga xalal bermasligi, jamoat transportlari qatnoviga salbiy ta'sir ko'rsatmasligini obdon o'ylab ish olib borish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Loyihani yanada takomillashtirishni aniq misollar asosida tushuntirib berdi. Prezidentimiz bugungi tashriflarida Toshkent metropolitenini rivojlantirish konsepsiyasini taqdim qildik. Konsepsiya taqdim qilish jarayonida biz hozirgi olib borayotgan qurilishlarni Shahristondan Turkistongacha bo'lgan yo'nalishni aytib ko'rsatdik. Chilonzor liniyasidan Sergeligacha bo'lgan liniyani ko'rsatdik. Shahriston bilan Turkiston stantsiyalarimizni shu yil tugatish arafasida biz, Sergeligini ham shu yil oxiriga tugatish arafasida biz. Bu liniyalarni tugagandan keyingi harakatimiz uchun biz muhtaram prezidentimizga 3 ta variant taqdim qildik. Shu qurilishni davom ettirish maqsadida bu Beruniy stansiyasidan Qoraqamish stansiyasiga ishga tushirish, Buyuk Ipak yo'lidan to traktor zavodigacha bo'lgan hududda 3 ta stansiya qurish hamda Mingo'rik stansiyasidan Otchopargacha 7 ta stansiya qurish taklifini kiritdik. Muhtaram prezidentimiz bizni eshitib, shu taklifga keldilarki, yo'lovchilarga hech qanaqa muammo bo'lmasligi uchun avtobusni park bilan va transport vazirligi hamda metropolitenga topshiriq berilganki, uni o'rganib chiqib, ichigacha kirib o'rganib turib, keyin bir oy ichida taqdimot qilasizlar degan topshiriq berdilar. Biz buni yaqin orada o'rganib chiqib, taqdimot qilamiz. Navbatdagi tashrif manzili bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazi. Koreya Respublikasining iqtisodiy rivojlantirish va hamkorlik fondi bilan birgalikda amalga oshirilayotgan tibbiyot markazi aytish mumkinki, o'z imkoniyatlari bilan O'zbekistonda yagona. Maskan 6.7 gektar maydonda barpo etilmoqda.
Loyihaning umumiy qiymati 130 million 600 ming dollar. Kelgusida bu yerda 950 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Muhim markaz faoliyat boshlagach 280 ta shifo o'rni tashkil etilib, kardioxirurgiya, nevroxirurgiya, ortopediya va plastik xirurgiya, onkologiya, oftalmologiya, lor, pediatriya va reanimatsiya bo'limlari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Shu paytga qadar qilinmagan eng noyob operatsiyalar o'tkaziladi. Hozirda poytaxtda bu kabi zamonaviy texnologiyali tibbiyot maskanining yo'qligini hisobga olsak, endilikda bu imkoniyatdan respublikamizning barcha hududlaridan keladigan bemorlar ham foydalanadi. Prezidentimizning bu yerga tashrifidan maqsad markazning tibbiyot asosiga aylantirish. Aytish mumkinki, bu yerda zamonaviy O'zbekiston tibbiyotiga mustahkam poydevor qo'yilmoqda. Davlatimiz rahbari qurilish ishlari bilan tanishar ekan, nazariya bilan amaliyot uyg'unligiga e'tibor qaratish lozimligini ta'kidladi. Shu yerning o'zida xususiy tibbiyot oliygohi hamda xorijlik mutaxassislar uchun mehmonxona qurish taklifini ilgari surdi. Soha mutasaddilari va xorijlik hamkorlar bilan suhbatda bo'lib, ish sifatini oshirish bilan bog'liq zarur topshiriqlar berdi. 4 qavatli 4 blokdan iborat asosiy davolash korpusining foydalanishga topshirish muddati kelgusi yilning mart oyiga mo'ljallandi. Yaqinda markazga qiymati 42 million 300 ming dollar bo'lgan 381 turdagi zamonaviy eng so'nggi rusumdagi tibbiy asbob-uskunalar keltiriladi. Kadrlar tayyorlash borasidagi masala ham o'z yechimiga ega. Ayni vaqtga qadar 19 nafar vrach Janubiy Koreyaning Pusan universitetida malaka oshirib keldi. Joriy yilning dekabr oyiga qadar yana 21 nafar vrach, 30 nafar hamshira, shuningdek bir guruh medtexnik hamda axborot texnologiyalari bo'yicha mutaxassislar ham Koreya Respublikasida bo'lib qaytadi. Bugün kunda bizning klinika 4-chi darajali klinika hisoblanadi. Buning sababi 3-chi darajali klinikalarga bu respublika shifoxonalari kiradi. 4-chi darajali klinikalarda biz qilayotgan amaliyotlar bu 3-chi darajali klinikada qilinmayotgan amaliyotlar hisobga kiradi. Misol uchun kardioxirurgiyada yoki nevroxirurgiyada shunday bir jarrohlik amaliyotlari borki, ularni bugun kunda O'zbekistonda qilish qiyinroq. Shuning uchun biz yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan amaliyotlarni hozir xodimlarni chet elga jo'natdik, o'sha yerda hozir malaka oshirishyapti. Shu amaliyotlarni chet el xorijda o'rganib kelsa, bu yerda shularni tatbiq etish eng qiyin, eng unikal operatsiyalarni amalga oshirish. Bu markaziy osiyoda birinchi klinika bo'ladi. Hozirgi kunda bu jisay olgan klinika yo'q hozir. Bu birinchi klinika bo'lgandan keyin nafaqat bizani bemorlar, balki atrofdagi joylashgan Qozog'istondan, Qirg'izistondan va chet davlatlardan bemorlar bu yoqqa kelib davolanishga yo'lga qo'ymoqchi. Bu klinikani bitta noyob tomonlik shundaki, suvlar kanalizatsiyaga ketishdan oldin zararlantiriladi, tozalanib keyin kanalizatsiyaga ulanadi. Shu bilan birga juda ham energiyumki oborudniyalar qo'yilgan, energiyumki panellar qo'yilgan. Ya'ni elektr jihatidan juda ko'p iqtisod bo'ladi bu yerda. Keyin shu bilan jumladan aytishim kerakki, bu yerda ishlatiladigan bugungi asbob-uskunalar ham eng oxirgi modellar bo'lishi qo'yilgan. Sababi bino Koreya tomonidan tuzilgan, Koreya tomonidan loyihalashtirilgan va Koreya tomonidan moliyalashtirilgan. Shuning uchun bizning niyatimiz Koreya deb bo'layotgan bugungi kunda hamma tibbiyotdagi bo'layotgan hamma davolash usullarini bu yerga yo'lga qo'yish. Kompaniyamiz eng so'nggi texnologik jihatdan zamonaviy yechimga ega bo'lgan markazlarni barpo etish bilan dunyoda o'z o'rniga ega. Biz bitta loyihani ikkinchi bor takrorlamaymiz. Shu jihatdan qaraganda aynan ushbu markaz o'z imkoniyatlari bilan Markaziy Osiyoda yagona bo'ladi. Biz nafaqat markazni loyihalash, qurish va jihozlash ishlarida, balki o'zbek mutaxassislarini Koreyada doimiy ravishda malakasini oshirib borishlarida ham hamkorlik qilamiz. Davlatimiz rahbari shu yerning o'zida Janubiy Koreyaning iqtisodiy rivojlantirish va hamkorlik fondi bilan birgalikda amalga oshiriladigan 4-chi darajali kattalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazi loyihasi bilan ham tanishdi. Maskan 300 ta shifo o'rniga ega. Kelgusida bu yerda tibbiyotning bir qator bo'limlari faoliyati yo'lga qo'yilib, chet elda qilinadigan noyob operatsiyalar, ya'ni yiliga 8,5 mingta yuqori texnologik jarrohlik amaliyotini o'tkazish imkoniyati mavjud bo'ladi. Navbatdagi loyiha Farmapark. Prezidentimiz koreyalik hamkorlar bilan amalga oshiriladigan sanoat, ishlab chiqarish, ilmiy tahlil va boshqa jihatlarni o'z ichiga olgan ushbu loyihani ham bir butun kompleks bo'lishi uchun shu hududga yaqin joyda qurish taklifini bildirdi.
Президентимиз Шавкат Мирзиёев бүгін Тошкент вилояти Хыбрай туманидаги Тошкент Шархий аэродромы негизида бунёд этилаётган Фуқаролик авиациясининг замонавий аэропорти қурилиш учаскасида бўлиб, бу ерда амалга оширилаётган ишлар билан яқиндан танишди. Президентимиз 2017-йилнинг 2-декабр куни мазкур лойиҳа билан танишиб, бизнес авиацияни ташкил этиш ва бундай турдаги барча хизматларни кўрсатишга қодир замонавий инфратузилманы барпо этиш борасида кўрсатма берган эди. Орадан 6 ой ўтиб, 2018-йилнинг 1-июн куни Davlatimiz rahbari bevosita qurilish maydoniga kelib, loyihaning ahamiyatidan kelib chiqib, aeroport qurilishi yuzasidan aniq topshiriq va vazifalarni belgilab bergan edi. Bugungi kunda aeroport hududida qurilish ishlari jadal sur'atlarda bajarilmoqda. Loyiha doirasida qurilishlarning birinchi bosqichini moliyalashtirish uchun 140 million dollar ekvivalentda kredit mablag'lari ajratilgan. Mazkur mablag'ning 100 million dollari aeroport kompleksi qurilishiga, 40 million dollari texnologik uskunalar xarid qilishga yo'naltiriladi. Obyektda loyiha smeta hujjatlarini ishlab chiqish bilan bir paytda qurilish montaj ishlari ham bajarilmoqda. Bugungi kunga qadar aeroportda 1 million kub metrga yaqin tuproq, 70 ming kub metr beton ishlari bajarildi. Mazkur ishlarni amalga oshirish uchun 100 dan ortiq texnika jalb etilgan. Qurilish ishlari O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati buyurtmasi asosida, Trans yo'l qurilish maxsus pudrat mas'uliyati cheklangan jamiyati, qurilish montaj tresti va Toshkent ko'priklaridan foydalanish unitar korxonalari ishchi muhandislari tomonidan amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari ushbu noyob qurilish obyekti loyihasi bilan tanishar ekan, jarayonda asosiy e'tiborni sifat masalasiga qaratish lozimligini ta'kidladi. Bu qurilishga jalb etilgan xalqaro konsultantlarimiz bilan bevosita suhbat o'tkazdilar va ishlarni amalga oshirayotgan ishlarni sifatiga, muddatiga va eng asosiy masala xavfsizlik masalasi bo'lishini to'g'risida topshiriq berdilar va bu masalada sifat talablarini juda ham qattiq nazorat qilish to'g'risida topshiriqlarni berdilar. Qurilayotgan obyektni xalqaro havo liniyasidagi yo'lovchilar tash vazifasi bo'lganligi sababli asosiy e'tibor xavfsizlikka e'tibor berishimizni yo'naltirdilar. Va bu borada xalqaro talablardan kelib chiqib, sifat masalalarga ahamiyat berishimizni topshiriq berdilar. 700 gektar maydonni egallagan zamonaviy aeroport majmuasida ikkita terminal barpo etiladi. Ularning birinchisi davlat rahbarlari va hukumat delegatsiyalarini qabul qilsa, ikkinchisi soatiga 1000 nafardan ortiq yo'lovchiga zamonaviy xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ayni paytda ushbu obyektlar qurilishi boshlab yuborgan va o'sha yerning o'zida 20 ta samolyot uchun zamonaviy turargoh barpo etilmoqda. Va mana shu biz turgan joy uzunligi 4 km, eni 75 metr bo'lgan ikkita uchish qo'nish yo'lagi. Ayni paytda ushbu yo'lakning birinchi qatlami o'z yakuniga yetkazildi va ikkinchi qatlami boshlab yuborilmoqda. Bu yerda ish jarayoni har qanday ob-havo sharoitiga qaramasdan bir lahza ham to'xtayotgani yo'q. Bir kecha kunduzda 100 tonna yuk o'tkazish quvvatiga ega terminal, yoqilg'i saqlash va quyish majmuasi, Boeing 787 A320 samolyotlari va ikkita Mi-8 rusumidagi vertolyotga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha angar, katta hajmli havo kemalari, to'xtab turishi uchun joy va boshqa binolar quriladi. Odatda yo'l qurish, atrofni obod qilish bilan odamlarning og'irini yengil qilishni fazilatli, hikmatli amal deyishadi. Bugun ana shu purma'no so'zlar hayotimizda, ko'z o'ngimizda o'z ifodasini topmoqda. Ravon yo'llar qurilib, yurtimiz qiyofasi tubdan o'zgaryapti. Xususan poytaxtimiz viloyatining siz ko'rib turgan Maxtumquli ko'chasi va Tor R12 avtomobil yo'lini bog'lovchi 19.2 kilometrlik yangi avtomobil yo'li ham kelajakda uzoq masofalarni yaqinlashtiradi. Davlatimiz rahbarining ko'rsatmasi va taklifi asosida barpo etilayotgan ushbu loyihaga 300 milliard so'mdan ortiq mablag' sarflanmoqda. Prezidentimiz bu yerdagi bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirish asnosida ushbu yo'l qurilishining borishi bilan ham tanishdi. Yo'l qurish juda murakkab va o'ta mas'uliyatli masala dedi davlatimiz rahbari. Bunda har bir jihat inobatga olinishi kerak. Transport vositalari qatnovida yo'lning eni, harakatlanishdagi har qanday tirbandlikni oldini olish, noqulay ob-havo sharoitida xavfsiz harakatni ta'minlash borasidagi barcha jarayonlar bo'yicha o'z fikrlarini bildirdi. Shuningdek, yo'l qurilishi sohasida kadrlar tayyorlash, bu bo'yicha ta'lim tizimiga yangicha yo'nalishlarni joriy etish, xususan xorijiy tajriba, ayniqsa Germaniyaning mazkur yo'nalishdagi ilg'or texnologiyalarini tatbiq qilish bo'yicha topshiriqlar berildi. Ushbu qurilishga mas'ul mutasaddilarning ma'lum qilishicha, loyiha 3 bosqichda amalga oshirilmoqda. Ayni paytda avtomobil yo'lining 12 kilometrdan ortiq bo'lgan qismida qum-shag'al aralashmasi va betondan asos qurish, sun'iy inshootlar va ikkita joyga ko'prik o'rnatish ishlari tugatilgan. Endi yo'l ustiga yirik va mayda donali asfalt beton qorishmasi yotqiziladi. Shuningdek, yoritgichlar o'rnatish va piyodalar yo'laklarini qurish ham maxsus dizayn asosida olib boriladi.
Президентимиз қурилиш ишларида энг муҳим масала сифат эканлигига алоҳида тўхталди. Фақатгина йўл қуриш эмас, балки унинг дизайни, атрофни кўкаламзорлаштириш, пиёдалар учун янада қулайликлар яратиш бўйича ўз такликларини билдирди. Лойиҳанинг биринчи ва икинчи босқичлари шу йилнинг охирига қадар тўлиқ бажарилади. Бу эса халқимизнинг узоғини яқин қилиш йўлидаги яна бир хайрли ташаббус бўлиб, тарихга муҳрланади.